Hurmatli aka-ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun Xudo xolasa Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi yangi partiyadagi g'unojinlarimizdan hurmatli aka-ukalar. Sifatlari juda ham o'tkir. Narx-navolari juda ham yengil. Ko'rib, Xudo xolasa o'zlaringiz xulosa qilaverasizlar. Hozir bir qator yurishlarni ko'rsatib, narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Hurmatli ukalar, soni 10 bosh g'unojinlarimiz. Soni 10 dona. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, bular ichida eng arzon narx-navosi 11,5 million so'm, hurmatli ukalar. Eng arzon narx-navosi 11,5 million so'm, bir dona chiqarib beraman. Hammasi yem yeb turgan, Xudo xolasa dalaga qo'yib yuborsangiz ham bo'ladigan g'unojinlarimizdan. Birortasini biror joyda aybi nuqsoni yo'q. Yana kelib ko'rganda bir qator ko'rib tekshirib olaverasizlar, hurmatli ukalar. Soni 10 dona. Eng baland narx-navosiga keladigan bo'lsak, 13,5 million so'm. Oxirgi realniy bo'ladigan narx-navosi 13,5 million so'm. 11,5 million so'mligi bir dona o'zi bilinib turadi, kelganda ham ko'rasizlar. Kattalari Xudo xolasa aksariyati shu 13,5 13 millionlik so'mlik. Hurmatli ukalar, g'unojinlarimiz o'ta ham a'lo darajadagi g'unojinlarimizdan. Aytilayotgan g'unojinlarimiz deyarli tosh tarozisiga ham to'g'ri keladigan g'unojinlarimizdan, hurmatli ukalar. Deyarli tosh tarozisiga ham to'g'ri keladigan g'unojinlarimizdan. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Eng pasti 11,5 million so'm, eng baland narx-navosi o'zlaringiz tanlab olasizlar, 13,5 million so'm oxirgi realniy bo'ladigan narx-navosi. Hurmatli ukalar, bu g'unojinlarimizda kelasizlar, yoqqanini tanlay, hammasini bir joyga olaman degan aka-ukalarimizga eng oxirgi bo'ladigan narx-navosini aytib o'tamiz. Hammasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, soni 10 bosh. 12 million 600 ming so'm, 12 million 600 emas, 12 million 500 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa baraka qilamiz. 12 million 500 ming so'mdan bir joyga bo'lsa baraka qilamiz. Hozir tepadan turib videoga olamiz. To'g'rirog'i, yaxshiroq ko'rinishining maqsadida. Bir xilga o'xshab pastdan yotib olib olganimiz yo'q. Ataylab mana oxirgi ustiga chiqib olib olyapmiz. Mollarimiz yaxshiroq ko'rinishligi sababi. Hurmatli ukalar, soni 10 bosh. Manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahri. Arzon narx-navosi 11,5, eng baland narx-navosi 13,5. Bir joyga bo'lsa 12 million 500 ming so'mdan bo'ladigan realniy narx-navosi. Undan pastiga to'g'rirog'i ishimiz bitmaydi. Shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkalari ham alohida summa bo'ladi. O'zbekistonda har qanday xohlagan joylaringizga yengilroq gaplashib beradigan variantlarimiz bor. Hurmatli ukalar, mana shunaqangi arzon narx-navodagi mollar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizda shaxsiy kanalimiz bor. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, lichkamga yozsalaringiz, silkasini tashlab beramiz. Постоянно kuzatib turish imkoniyati bo'ladi. Silkasini tashlab beramiz, lichkamga yozsalaringiz. Hammasi sog'lom, 1 yashar 10 oylikdan sal katta, 1 yashar atrofidagi g'unojinlarimizdan. Novvoslarimiz ham bor, yemga tashlashga tayyor, dalaga qo'yib yuboriladigan novvoslarimiz ham bor. Xudo xolasa 10 bosh g'unojinlarimiz juda ham sifatli, narx-navosi juda ham yengil g'unojinlarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli ukalar. Manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar.